maydoni ekan. Shahar 2500 metr qalin devordan bog'lanib, dunyoning to'rt tarafiga qaragan darvozasi bor. Biz mana kirdik ota darvoza, biz mehmonlarni kutib oladigan darvozamiz. Birinchi Ichan-Qala paydo bo'lib, aholi soni oshib ketgandan keyin odamlar sig'maganlar shaharning tashqarisiga chiqib, Ichan-Qala paydo bo'lgan 56 gektar. 6500 metr qaytarda uni ham devorda o'rashgan va shaharning tashqarisiga 10 darvoza qo'shgan. Buni ichida bir kunda ko'rib bo'lmaydi. Ochiq osmon ostidagi muzeylar shahri. Hozir mana Pahlavon maxsus ziyoratgohi va markaz qismida. Ular vaqtga qarashib turibdi. Tevada bo'ldim desalar, Pahlavon maxsus ziyoratgohlariga kirmagan.